Vakil necha yili buni? 2006 yilda ishlab chiqarilgan Changan. Metana bormi? Metana bor. Motori, muslari yaxshimi? Hamma yo'q zo'ri. Kamchiligi yo'q. Dokumentda muammosi yo'q. Xo'p. Puli nech pul aka buni? 3.5 kami bor. Mana do'stlar. Pul topar mashinalar. Millionim. Xo'p. Salon holatlarimiz. Karobkalari ham yaxshi, ishi yo'q. Varianti bormi aka? Naqdga qanchaga bermayapsiz buni? Savdo bo'lmadi hali. Nomerischi 90lik 768 0117 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin akalar. Bozoringizni bersin. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kg uchun vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi. Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiski muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metro orqali dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. 2014. Metani bormi? Metan bor. Nechtali metan? 65 tali. Nech tonna oladi endi bu? 2 tonna oladi. 2 tonna oladi. Kraskalari qayerlarda? Kraskasi bortlarda bor. Bortlarida, oldilari toza. Xo'p, salonga e'tibor beramiz. Lux kondisioner. O'yinlari mi yasirupdi ekan? Lux kondisioner. Xo'p, do'stlar. Charimmi bu taydagi? O derizinki. Nechta pul endi aka buning narxi? 6000 kam bor. 6000 kelishtiramiz. Qanchaga bermayapsiz naqdga? 5300 ga. 5300 ga bermayapsiz. Qo'shilsa ketadi. Xudo xolasa. Gen beramiz, ha? Nomeringiz? 88lik. 991 61 01 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Bozoringizni bersin. Sağ bo'ling. 67. Labo ishqvozlariga qo'yamizmi buni? Koreyskisi. Koreyskin bu 2005 yili? Ha, 2005. 2005-yil. Hozir o'tib ketdim oldin aka. Qarchimayapsizmi? Xo'p, listlar qoplangan. Bu metan propan bormi? Metan bor, ha? Muslar yaxshimi? Ha, hamma yo'qi yaxshi aka. Hamma yo'qi yaxshi. Tozani ustiga sepilgan. Tozani ustiga sachib qo'yilgan bir qator. Metan bor, listlar qoplangan. Shunkalar bor. Puli puli nech pul puli? 5000 beraman bo'lishi. Bo'lishi 5000. Barter, variant, bank kelisha olamiz. Nomeringizchi? 97lik. 97lik. 995. 995. 95. 95. 33 raqamlariga qilinadi. 33 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Bozoringiz bersin, chiqarib qo'yam aka. Sog' bo'ling. Xo'p. Changan. Qayerda ekan endi Changan? Changanlardan olaylik. Kimdan ekan bu Changan? Sizdan bu? Nechi yili buni? Kiremas. Qo'yibmayapti. 2005 yil ekan 600. Probega 615000. Sizlardanmi aka bu? Odaka chiqadimi bu? Chiqarib qo'yaylikmi? Nechi yili buni? Changan bu, ha? Chorshanbaga tayyor bo'ldi. 2014 Changan. Xo'p, metan bor ekan. Yurgani qancha aka buni? 295000. Metani bor, motor qilib bo'lgan. Muslari yaxshi, ha?
Muz yaxşı. Kraskalarını bir qator olib so'raymiz. Salon keladigan bo'lsak, pulik. Salon holatlarimiz, bu holatlari. Keganingizda orqadan ko'rinishlar ham. Chamgan. Kraskalari ham bormi? Sizning yashil tayda bor. Qolgan joyi tozami? Nechi bil narxi? 7.5 ming kam bor. 7.5 kelishtiramiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Bugun nasiga so'rashyap. Nasiga so'rashda bugungi bozorda. Barter yo'llari ham bormi? Kelisha olamizmi? Matiska barter bor. Telefon nomeringizchi? 90'lik 541 0656 rakamlariga aloqaga chiqishlari mumkin. Bozoringiz bersin, chiqarib qo'yaman. Hojaka, bu Kia sizdanmi? Chiqarib qo'yaman. Kia Bongo. Yangimi bu? 18 yil. 18-yil. Kia Bongo. Bu qanaqa motor bu? 133 tali motor. 133 tali motor. Odamlar aytadi, Starex deydi. Starex. Turbinasi yo'q bo'la, bunda turbinasi bilan-da. Starexda turbina yo'q. Yo'q, yo'q bo'la bunda. Bu Starex motor qo'yganlar yuki bilan pervalarga tortib chiqib ketadi. Ha, bo'lmasa. Shunaqa-da. Razg'omlari ham baquvvat tez, ha. Mana do'stlar, qancha urgan bu? 33 talidan yangi motor bosib bo'lgan, rasxod kelyapti to'xtasa. O'zi 500 ming yurib bo'lgan. Ha. Necha motor bosib? 550 ming yurgan, yangi motor bosib bo'lgan do'stlar, mana ko'ringlar. Metani ham nechtalik endi? Aka, bittasi 100 talik, nargisi 90. 90 talik, 190 ta. Qancha yuradi shun bilan? Aka, chiqora 260-270. 260-270 ga bosadi. Orqada mana listlarini ko'ringlar do'stlar. Mana do'stlar. Zapaskalarigacha. Nima deysiz hoja aka? Rullari o'ziniki, hamma yo'g'i. Hozir aytmadimmi ochiq? Video registrator, salon mana linoleum, poli, chihol, xo'p, magnitofon, video registrator, patolog qismlari mana do'stlar, ko'rib ko'rasizlar. Xo'p, rullarigacha chexollar qadab bo'lgan. Zashniklar qilib bo'libdi. Balonlarimiz holati, diskalar, eshik holatlarimiz, luks, konditsionerlar ishlaydimi? Juma. Necha bilding narxini? 18 ming kami bor. 18 kami bor, kelishtiramiz. Bateriyalarga ham kelishamiz. Shu velosiped tushgan pulingiz ham kelishamiz. Kelishaveramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Telefon nomeringizchi? 90'lik 772 43 33 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. 12 birga davr aloqaga chiqishaversin deb aytib o'tishyapti. Mana do'stlar. Nech tonna oladi bu? Tonnalik bu. 3 tonna. 3 tonna bemalol olib bosoradi. Gap yo'q. Bozoringiz bersin. Chiqarib qo'yaman. Buni chiqardikmi aka, sotuvga chiqaramizmi? Chart emas. Mana shu yerda bitta akamiz aytuvdi-da. Chamganim bor deb. Oshtog'a sizdan bu? Chiqarib qo'yam sotuvga, besplatni. Necha yillar? 23. 23. Nomi nima buni? Chamgan? Changan Kes. A, necha tonnalik bu? 2 tonna. 2 tonnalik. Changan Kes. Haligi yangi chiqqanlardan-da bu, ha? Yangi chiqqan vipiskalaridan. Ana do'stlar, xo'p, salon ko'rib ko'rasizlar, linoleum, polik, sidina holatlari. Ajoyib ekan sidinalari ham, ha? Chexol. Bu konditsioner bo'ladimi bunda? Bor. ABS bormi? ABS, oynalar elektronika, gidrolika. Do'stlar, mana ko'rib ko'rasizlar. Listlarini qarang. Bu qoplatganmiz listni ochdi-g'a? O'zingiz qoplatgansiz. O, nech tonna oladi endi bu? 2 tonna. Bemalol oladi, ha? Bemalol oladi. Balatligi ham balat, tikka turibdi-ku. Yurgan aytdikmi uni kilometrini? 30 ming yurgan o'zini hololi. Metani nechta? Propanmi? Qancha yuradi propan bilan? 65 tali bilan qancha? 10 ta, 10 ta. Bu pakelena bo'ladimi? Yo, pakelena emas. Oddiydan. Prosto. Xo'p.
Ramada ram divayno. Divayno qilib qo'yganmisiz? Resullarni qo'shtirib qo'ygansiz. O'zmingansiz-da buni. Egalar nomi de ekan mana tayyor do'stlar. 2 tonna o'ynab kulib oladi deb aytib o'tyapti. Pulini aytdikmi? 11 mingga beramiz. Berib yuborasizmi? 11 ming ketadi. Naqdmi? Qo'shib beramiz, naqd. Naqd. 1-2 so'm o'tib beriladi. Nomeringizni ayting. 88. 88lik 169 0922 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Bermaganingiz bo'lgandir. Bugungi bozor 10 mingga bermadingiz. Bir pachkaga berishmabdi do'stlar, chamganda. Aloqaga chiqavorasizlar. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha sizlarga xo'p, aralashtirib, chiroyli qilib, video qilib tayyorladim. Endi narxni olib bildinglar. Xohlasa aka bu sizdanmi? Chiqadimi sotuvga? Nomi nima? Donfim mi? Nechi yili buni? 2013-yil. 13-yil. Qancha tali motor? 50 tali motor. Qancha oladi endi bu? Bu aka shahar ichiga 1.5 tonna olaradi, 8 yo'lda. 8 yo'lga olaradi. Kitobida 1 tonna yozilgan. Ha? Benzin yegadi, yuradi. Ali balatli joylarga 1 tonna oladi. 1 tonna oladi. Generalni ham berib yuboramizmi? Berib yuboramiz. Metani bora? Benzin, metan, do'stlar, listlari qoplangan. Shahardagiga 1.5 tonna oladi, balatlilarga 1 tonna endi. Misol yuklasangiz bo'laveradi, qiynaladi-da, prosta. Ha, usta. Puli nech pul aka? Aka buni 6200 so'rayapti aka. 6200 kamini qilib beramiz. Variant yo'llarichi? Yo'q, faqat naqdga sotib naqdga beramiz aka. Kelishtiramiz. Nomeringizni ayting. 97-lik 997 0500 raqamlar. Ha, 15 mi? 1500 raqamlariga aloqaga chiqib olishlar mumkin. Bozor 2008-yilda ishlab chiqarilgan Damaz Labo aka bu. Damazni labo qilingani. Xo'p, balonlar yumshoq, metani bor ekan, qalpoqlarigacha qo'p bo'lgan do'stlar. Xo'p, mashinaning holati. Motor moslari yaxshimi? Korobkalari tayyor qilib qo'yilganda bu, ha? Tayyor qilib qo'yilgan, zo'r kamchiligi yo'q deb aytib o'tishyapti. Mana oldilarni bir qator ko'rib, o'zingizlar bahosini bera olasizlar. Salonlarni bir qator ko'rsatamiz. Linolum, chexol akalar. Mashinani holati. Puli nechi pul aka? 48 kami bor, kelishtiramiz. Naqdmi yo variant bormi? Qancha puli bor chiqsa? Naqd bo'lsa yana yaxshi, variantga ham kelishaveramiz-a. 50-60 bir 3 oy to'rog'i, 3 to'rog'iga kelishaveramiz. Hamma yo'g'i tayyor mashina. Nomeringiz? 95-lik 797 8808 raqamlariga aloqaga chiqib olishingizlar mumkin akalar. Bozoringiz bersin, chiqarib qo'yaman. Xo'p. Nechi yili? 2007. Damaz Labo? 2007-yil Damazda Labo. Metani bor? Metani bor. Benzinga yuradi, metani bor, zavodskoy diska balon. Listlari qoplangan ekan do'stlar. Motor, moslari zo'ra kamchiligi yo'q-a? Tepada bagajlari ham bor ekan. Pulini nech pul deyapsiz buni? Bunaga 5400 kami bor. Xo'p, 5400 dollar kami bor. Kelishtiramiz. Tunukalarigacha qoplab bo'lgan. Mashinani mana holati do'stlar. Orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Listlari qoplangan. Listi ham zo'r qoplanibdi. Yo'g'risi. Salonlarimiz chexol, linolum, polik ishi holatlari. Hammasi holati. Aka variant bormi? Aka iloji bo'lsa naqd sotganimiz yaxshi. Iloji borchi. Kelagi beramiz, anjonlilar bo'lsa beramiz. Ha, anjonlilarga variantga 50-60 nech pul deng narxini? Buni 5400 deyapti, juda kami bor. Kamini qilib beramiz. Variantga ham misol 50-60% bo'lsa qolganini. Ha, joy to'yroqqa kelishaveramiz. Mana kelishamiz. Ha, telefon nomeringizchi? 77-lik 004 007 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Bu kimdan ekan bu? Xo'p do'stlar, davom etamiz. Andijon mashina bozoridamiz.
Hayırda? Tep uzağda mı? Tepada mı? Aldığından kayıp. Bana selam. O tepada mı? Yo, olib chiqaman demoqchiman da, hozir yana aralashib ketdi pula. Qaytaroq deb aytsiz. 3-chi turibdi, odatda tinga bo'lib ishi. Ha, ha. Bo'ldi men o'taman aka. Xo'p. 7000. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etamiz. Odaga bu sizdanmi, chiqaramizmi? Nechi yil? 94-yil. Hozir kimillami? 94-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, do'stlar, laboyimiz. Bu koreyski mi bu? Kanaka? Koreyski? Kiraskilari var mı? Kiraskilari polni. Polni kıp polgen ha? Lisleri yenge koplanıp da. Metan? Metan ha. Var. Musları, motor yakışı mı? Motor tarafta zor halatı. Tayyor kıp polisi bana moşunanın için. Çihol, polik. Ama yok, tayyor kıp polisi. Uluçi. Lisler koplanken metan var. Mashinani holati 4800 dollar kami bor deb aytib o'tishyapti. Bermaganingiz bo'ldimi? 4400 ga bermadim. 4400 dollarga mashinani bermayapsiz hozirda. Variant qilib beramizmi? Yo, naqd. Naqd. Nomeringiz? 93-lik 440 2223 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersan aka. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, davom etamiz. 2017-yil. Nechi yil buni aka? 22 kuz bosilyapti. 2022 kuz bosib bo'ldi. Musi motor yaxshi bo'ldi. Joyda aka. Gaz balonlari yangi. Gaz balonlarigacha yangi bosib qo'yilibdi. Zavodskoy diska balonlarida listlar qoplangan, orqalariga yangi 22 kuz bosilgan. Xo'p, mana do'stlar, listlar qoplangan. Salonlarga keladigan bo'lsak, chexol, bilonim qilib qo'yilgan. Katalog, stokap, stoke. Mana ularni ko'rib ko'rasizlar. Chaklar do'stlar. Akkumulyator yangi. Buni ham aslida tayyor qilib qo'yishibdi. Pulu nechi pul? 5300 deyapmiz, kelishda beramiz. 5300 kami bor. Variant bormi? Kelisha olamiz. Bank orqali ham kelishimiz mumkin. Dokument o'zimda. O'zida? Baho qilishgani qancha bo'lyapti? 4800 ga berilgan. Telefon nomeringiz? 93-lik 874 2161 raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin. Mustang uzdan chiqar. Ana hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Rahmat o'zingizga. Buni olmay turamiz endi. Sotilib ketdimi? Yo'q, ha, qilmayapti buni. Bo'ldi aka. Buni kechirib so'rab turaman, rahmat o'zingizga. Uydalar. Chiroyli qilib keyingi bozorga. Bo'ldi aka. Hozir men orqalarni yuvitdim. Bo'ldi aka. Bunga zo'r qilib bitadi qilaman. Xo'p. Mashinada mana? Bo'ldi. Sizdanmidi bu? Menda. Nechi yil buni? 2004 Damazda. 2004-yil Damazda Labo. Yürüştürüşler yaxşı mı? Yaxşı. Kamçılığı yok mu ki? Pulu neç bilindi bunu? 48. 48 kemi bu. Geliştiremiz de o doğrusu. Metalları bu orada usta. Vermegenimizden böyle yaptın mı? Nakke? Kança gel. Hop, numarası için? 50. 50. 700. 91.05 rakamları ki. Aloqaga chiqib olgan ishlar mumkin. Aka, bu chiqadimi sotuvga? Shart emas. Aka, gaplashamiz. Mashinadami? Xo'p, xo'p. Xo'p. Hoji tog'a, sizdan bu? Xo'p. Akalar, sotiladimi bu? Sotiladim. Nechi yil buni? 93. 93 koreyskimi? Koreyski bo'ladi. Nechi bildiyapsiz buni? 3800 deyapsiz. 3800 kelishtiramiz. Kelishtiramiz. Metani bor? Metani bor, motor yangi qilingan. Motor qilib bo'ldi. Muslari, korobkalari yaxshimi? Mustadosh bormi? Musta bormi?
Bakı strajın katta masum. 93 yıl. Hop, listlere bor koplanken, zavatsko diske balon. Kaçıga vermediniz? 2700 ge vermeyemiz. 3000 ge getirdi, iştirge. Gen ber oramız ha? Numeri zaten ki. 90'lik. 203. 243 47 rakamları ki 243 47 rakamları ki aloqa yetkib olanishlar mumkin mana labo ishbozlar 3000 dollarga berib o'ramiz deb aytib o'tishadi 2800 dollarga bermadiz aka 2700 dollarga berishmapti yaxshi listlari qoplab bo'lgan orqadan ko'rinishlari kraskalari endi bor 93 yil endi labo xo'p aloqaga chiqib bemalol bog'lanishlar. Men 10 marta aytdim, olsam, menga maslahat qiladimi? Sotuvga chiqadimi hoji aka? Necha yili buni? Yili 22. 22-yil. Kraskasichi. Toza. Toza. Yurgani? 101 000 bo'ldi. 101 000 km yurgan. Metani bor-a? Listlari benzindami? Ha, propan benzinda. Listlar qoplangan. Xo'p, ballonlari zavodda diska balon. Oldidan ko'rinishlari. Mana bu. Salonlariga bir qator mana e'tibor berib turasiz. Mashina o'zimiz nomimizda. O'zining nomizda? O'zim nomimda. Naqdga sotiladimi yo faqat? Naqdga sotiladi. Naqdga generalni bera olamizmi? Nechta puldamiz buni? 7000. Kami bor. Tushiman beradi. Shu beriladi. Generalni beriladi. Toza mashina. Bermaganingiz shu bozor. 6.5 qilishyapti. 6.5 bermadingiz. Nomeringiz? 99lik. 99lik? 934. 934. 55. 55. 34. 34 ha? Raqamlariga? Yo, 934. 55 39. 55 39 ha? Bo'ldi. Xo'p, bozoringiz bersin. Xo'p. Do'stlar, toza mashina deb aytib o'tishyapti. Listlarigacha qoplab bo'lgan. Orqadan ko'rinishlari benzin propan degan mashina. Aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. O'zimiz ishlab chiqargan. Savdosi bo'layaptimi buni? Ha, savdo bo'layapti, aka. Nech pulga bermayapsizlar endi buni? 22 yil. Yili 22 mi? Nech pul berilmayapti? 67 yil. 67 22 yil qancha yurgan endi bu? 67 ming. 67 ming. Metani bor-a? Tayyor ekan-da bu-a? Gap yo'q. Mana labo do'stlar 22. Nasib qilsin. Olib qo'ydim hozir. Yo, oldim, oldim. Bo'ldi, olib qo'yaman-da mana. Manaqasiga o'tib olib qo'yaman. Gap yo'q, nasib qilsin. Yaxshi kunlar. Yana chiqdi. Ikkinchi chiqdi. Balonlargacha yumshoq ekan. Oshtog'a sizdan bu? Sizdan emas. Bozorda aylanib chanchapti. Damat var ki, arzorum var ki. Çam gan, çam.